Marvin. Men sizlarni uylarim va shaharimiz bilan tanishtiraman. Bu meni yangi kanalim, chunki Pixel jonlari yo'qolib qolibdi. O'shanga kanalimni menga berishdi. O'tgan safargi videoni ko'rgan bo'lsalar, o'shanda bor. Biz tanishtirishni boshladim. Mana bu yerda meni qasr uyim. O'zimga judayam yoqadi. Bu yer ishxona. Men shu ishxonaga kiraman yaqinda, chunki pul topmasam bo'lmaydi. Ya, nimaga bu g'alati ekan? Xullas, futbol ko'ryapti televizordan, televizor o'chib qoldi. Mana bu yerda zoopark bor ekan. Mana bu yerda inglizcha yozib qo'yishgan. Mana bu yerda sigir, tovuq, bu yerda kuchuklar, bu yerda qo'y. Mana bu yerda sakkizoyoqli meduzani shunaqa. Bu yerda xullas shunaqa ekan bu yerda. Bu yerda sal g'alatiroqda. Xullas, mana bu yer juda eski bino. Bu yer hali beri bitmagan. Mana bu yerda esa baliq ovi uchun joy bor ekan. Mana bu yer meni do'stim, xullas, ismi nima edi shuni? Devin uyi. Mana bu yer korzinka. Xullas, bu yerda hali beri bitirishmabdi. Menga aytib berishdi. Bu yerda ko'ntirda g'alatiroq joyni qo'yishibdi. Mana bu yerda bog'. Naryoqda ham bog' bor ekan, men ko'rdim. Hozir mana bu yerda labirint bor ekan. Analarda uylar, kimga kerak bo'lsa, shu yerda uylar bor ekan. Ishxonani oldida, labirint bilan ishxonani o'rtasida piramidani orqasini haykalini qo'yib qo'yishgan ekan. Xullas, endi men maktab bitiraman, yana nimadirlar qo'yaman. Hammaga xayr, meni ismim Marvin. Esinglardan chiqmasin, videoga like bosib obuna bo'lishni ham unutmanglar, xo'pmi? Xayr.